Muamma şu sirkası çıkan milli kadriyatı, milli boyligimiz paxtadan çıkıp geldi. Çünkü dam xodimlari firmamızga tegishli avtobusumuzu ve gazellerimizi dala maydoniga chorlab olib ketdi. Va keyin firmamizni yopishimizga to'g'ri keldi, paxta mahsulotini. Men aytganman, seni faoliyating O'zbekiston qonunlariga to'g'ri kelish kerak. Sen bolalarni, maktab bolalarini tashlaydigan bo'lsang, bepul tashlaysanmi deganman. Desam, yo'q, pulga tashlayman deganda, pulga tashlaydigan bo'lsang, O'zbekistonda qonunchiligi bo'yicha transport vositasini litsenziyalash kerak deganman. Litsenziyalash kerak bo'ladi. Litsenziyalamasang seni topgan daromading noqonuniy bo'lib qoladi deganman. Litsenziyasi bor ham, yo'q ham paxtaga chiqadi. Majburiy ham ixtiyoriy. Bu mana bilan, mana shu o'zim o'sha Andijon viloyatida shu litsenziyasi bor tashkilotlar bilan bog'lanib gaplashdim. Shu aroqasiga majburiy ham ixtiyoriy paxtaga chiqishgan. Bu narsani agarda men bosh tortib qilganim uchun bular litsenziyang yo'q deb turib to'xtatishdi. Litsenziyasi bor ham, yo'q ham paxtaga majburiy olib ketiladi. Bizda hali ham bu narsalar bor. İstanbul şehrinde, Türkiye'de şu biznesimi hazır yürgizip gelmektedim. Hazırda 3000'e yakın fukaralarga, Türk vatandaşlarına hizmet kursatıp geliyordunuz. Ve hazırki payıttı Makedonya devleti bilen 5'te mektepini hazır şartlama tüzdük. Bu yerge avtobüs o'ziga shu avtobuslarini jihozlash ishlari ketyapti. Yaqin kunlarda Makedoniya davlatida ham ish faoliyatimizni boshlab yuboramiz. Vatan uchun, vatanni kelajak uchun xalqimizni turmush tarzini yanada haliginaqa osonlashtirish maqsadida shu loyihaga yana bosh urmoqchiman. O'zimni bilimimga, o'zimni shu tirishqonlik qonim qaynab shu loyihalarni amalga oshirish maqsadida bir vatanparvar hissida aytib aytishim mumkin. Men uchun vatan shu ota-ona deb bilaman, shu ota-ona oila deb bilaman. Shuning uchun kindigim to'kilgan vatanga o'zimni hissamni qo'shmasam, men bu Yevropada hissamni qo'shishim bir tinga keragi. Hech o'zim uchun, cho'ntagim uchun, boshqa narsam uchun kerakdir, lekin vatan uchun shu O'zbekistonda kelajak uchun qanaqadir o'zimni hissam qo'shmoqchiman. Majburlanmaydi. Nima deyiladi, iltimos? Hammasi tushungan holda qiladi. Qanday holda? O'zbekiston o'zi paxta boyligimiz aka. Uni yetishtirish kerak. Hashar yo'li bilan, tushuntirishlar yo'li bilan jalb qilinyapti. Odamlar sazmatilni borgan bo'lishgan.